Amin. Abdurrahman, bu ömür kraps mı oynama mı? Ve ben de acayip yengelikler. Ben uzunma serverime kıldım. Hulas uzunma makaram mı? Mela. Ben hulas makaram sizler mi? Bir iki kral aslı. Bopta. Onu kandı kılısı kursa tamam. Sizler bir iki kraslar. Makaram kılısı. Turpursek ki bosa sizler. Ben bu. Ben sikine gibi turpursek sani. Ve. Bir de nam kılısı. Bu mamide. Doğ. A nokta A nokta A. Usta bo'lish kerak. Bo'ldi. IP mana bu yozasiz. Pl. Ye. Stop. Ye. Play nokta craft craft nokta ru. Ru. Xolas, bas endi. Va xolas, nomer sani 99. Tayyor. Makon qilis va sizlarda masal makon paydo bo'ladi. Va kirib men bilan o'ynasizlar mumkin birga. Xullas, mana hozir men makonni ko'rsataman. Mana bu xullas qami demak. Bu yerda sizlar bir bo'lib, bu yerda paydo bo'lasizlar. Mana. Va chiqasizlar. Bal qo'yilib, birdan 10 kesim. Chiroyli. Va chiqasizlar va ko'rasizlar mana deyasiz. Birinchi bo'lib bu yerga kelinglar. Mana. Bit ga qoidalar joyi. Bitta o'zi birinchi qoida bor. Prolarni uyga tegmaslik. Tegmaslik. Va bitta uylar sotiladi mana. Men ularga kropka beraman sotuvchi odamlarga. Qara. Kropka bo'ldim. Va xullas, mana 10 ta temir turadi. Bit bitsa 5 ta temir va 16 ta oq xullas. Daraxtdan doskadan. Bunda ikkinchi tas bor, ammo tiskinaroq. Va tagi tos. Shunaqa. Alunda esa himoyatliroq. Hozir qamasini ko'rsatamiz sizlarga. Bu yerda xullas himoyatlangan obsidian bor va sandiq. Vikit zo'zilar nasilan. Va polisya. Bu yerda meni ukamiz deydi. Ha. Bu yerda xullas yordam so'rasin, 10 ta temir kerak. Va krasta baytir. Ha, meni ham o'zi uni ham o'g'irladi men bitasini. Va uni ukazonim qamal qilib qo'yadi. Do'stlar, menman. Mana shu ukazda bir bor. Mana qamal ularni qo'yib zerikib qolishmaydi. Mana yadi qamal bor. Bitta zerikish mumkin. Agar yo'q. Bunday qilmang. Ayni zerikish. Bo'l. Atiko. Ey bot. Xullas. Mana kelinglar makonimga. Va yasinglar bu yerda. Birga bitta narsalar o'ynaymiz. Atkansa, bitta g'orlar bor biznikida va ularni yoritib chiqdim. Sizlarga osonroq bo'lishi uchun. Bo'pti. Bunda rolikimni tugataman. Faqat bittagina narsa qilib olib. Sizlar shuni sevinglar uchun. Op. Bo'ldi. Qani olg'im. Bebetta yo'lni qurayotgan kurayotganimda sizlar like qo'yishingiz mumkin. Like. Like qilasiz. Iltimos like bosing. Bu serverni ham osongina qila. Tapishga like. Ha, tapishga ham qo'y. Va like. Qani. Vol. Sizlarga yo'l. Yordam beradigan. Qayerga borishni ko'rsatadi. Qani bo'ldi. Yo'l tayyor. Faqat uni qo'yib chiqsam bo'ldi. Travel bilan. Op, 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 op. Hop, hop. Ketgan qo'sama. Va bitdim. Ajoyib chiqdi. Akasi, bizning makonimizda qaysi sirli sandiqlar bor? Ularda olmazlar bor. Ularni qidiringlar va topinglar. Olmaz olinglar va eng zo'r bo'linglar. Hammaga qanday turibdi bittasi? Biz qayerda xizmat qilibdi? Bo'pti. Hammaga xayr sizlarga men Abdurahmon deb. Xayr. Makonimga kiring. Dedim.